Haqiqiy sifatni ajratishni biladiganlar uchun eng arzon narxda uchastka ko'rsataman, o'rtoqlar. Kompaktnik qilib qurilgan, juda ham sifatli. Sergeli Yangi Hayot Chortoq mahallasida 1,5 sotixga tushgan, o'rtoqlar, 5 xonadan iborat bo'lgan kottejimiz juda ham sifatli rostdan ham. Kirib kelaverishda bitta mashina sig'adigan hovlisi, pastga подвал ga tushib ketamiz. Ko'cha uchun mo'ljallangan санузел i bo'ladi. Uy ichiga kirib kelaveramiz. Romlari eng sifatli, qalin romlardan ishlatilgan, ko'rib turibsizlar. Kirib kelaverishimizda умный дом qilingan, o'rtoqlar, домофон larigacha bor. O'ng tomonda birinchi bo'lib ayollarimiz uchun juda ham просторный кухня ga ko'zimiz tushadi. Eng sifatli mebel texnikalar bilan jihozlangan, ko'rib turibsizlar. Chap tomonimizda esa kenggina bo'lgan o'zini mehmonxonasi, o'rtoqlar. Kenggina koridordan har bitta xonalarga alohida kiriladi, e'tibor beramiz. Ko'chaga qaragan romlari bor, детский uchun mo'ljallangan birinchi, родительский спальня uchun mo'ljallangan ikkinchi спальня mizda o'zini alohida dush санузел lari bor. Ko'cha tarafga qaragan, orqada havo aylanishi uchun joy tashlab ketilgan ekan, e'tibor beramiz. Bu yoq tomonda esa oxirgi детский xonamiz bo'ladi, ko'chaga qaragan alohida romlari bor va umumiyga dush санузел, ko'rib turibsiz. Narxiga keladigan bo'lsak, ushbu 1,5 sotixdan tashkil topgan to'rtta alohida xonali kottejimizni siz atigi 95 ming dollarga baraka qilib yuborishingiz mumkin. Bundan arzonini topolmaysiz.